senga shashlik kaltapoypoqqa yo'q shashlik. Video roligimizning birinchi sonida ko'rishtirganimizdan bog'ayda xursandmiz. Sizlar bilan Rustam Ali. Demak do'stlar, ushbu video roligimizga 500 ta like va kommentariya olasidan 5 kishiga 500 rubldan do'stlar. Va albatta ushbu video roligimda komment reklama yo'qligi uchun udar-udar nima bosasizlar. Bir hafta oldin kimning vlogini ushbu video roligimga qo'yib beraman deb. Ha, aka, nechin? Aha, aytganman aka. Prosta az bu videorolikka Muhurdu Nasirdinov kanalida 4 ta mashina qo'yilgan, 3000 rubldan va yana juda ko'p sovg'alari bor deb qo'yganim bilan yemaydi-da aka, yemaydi. Sizning videorolingizni apisaniga qo'yib qo'ygan bilan ham baribir yemaydi. Operator, siz oldindan oling, oldindan. Tumshug'ni sizdan olasiz. Xulosa qilaman. Aka, bundan keyin bitta chotki video qilib beraman. 2 minutlik. 200 bin rubl veririz. 200 bin rubl. Tugatı veririz mi? Tugatı veririz. Bitti rolü. 200 bin. 500 ona bileti salasın. 200 bin veririz. Şimdi rozu şişen çıkarırız. Ne oldu ki? Kanka. Bak otur. Demek dostlar, bugünkü video rolümüz soşni moşni şaşlılardı. Udarları buladı. Ve pazarga kıramızda, pazarga kıramızda o'zbekchalab savdoni qilib ikkita qo'ydi sonini olamizda arqa yog'larini. Sizlar uchun bugun jajiganini addushi sochni shashlik qilamiz. Yana do'stlar, o'zimni kanalimda ham ro'zi ish ketyapti. 4 ta avtomobil, 4 ta pul konvertlari. Apisanada barcha ma'lumotlar bor. Omad hammaga. Ketdik shopping. Laqam go'shtlardan bola oldi, Muhurdu Nasirdinov. Qo'ydi dumbachasi, cho'tki sochni. Jinni qolmagan. Muhurdu Nasirdinov hali 8 tumi nima edi? 8 mi nima edi? Sizniki. Steks degan. Biz o'zimizni o'zbek onasini haydaymiz. Abdusattor akamizning go'shi, Abdusattor akamizning go'shi steak bo'l. Limon O'zbekistonning limoni. Ah! Do'stlar, like bosing. Qaraychi, bu tashanchi nima qanaqa qilib chirasak. Meni bogat, nu kayfuyim kak deputate. Joy ham qolmayapti, ko'ryapsizmi? Joy, joy. Mana mana qo'ziqori. Opa, qo'zg'on kuyib ketdi-ku. Qo'ziqorining shuna yo'li bor aka. Sochni qilishdi. Rustam aka bor-da bizda. Rustam aka bilan buni shashlik qilur, qilur. Endi Akmal akam bor, O'zbekistonda obratan. Ba'dika hali fransuzcha, fransuzcha, amerikachanski, parbaroyanski qiyotdi. Bu bunaqasi hali bo'lmagan. Hali yo'q, lovli men. Lovlaydi, lovli. Yomirlaydi. Uflamasa lovlamaydi. Lovlaydimi? Yo'q, e. Lovlatdinglar. Ko'rib kerak, e. Ko'rib bo'lmasa lovlamaydi. Aytganman-ku, men aytganini qilsangizlar. Xidini qaranglar, xidi uxlataman deydi, xidi. Do'stlar, men limon, shashlik ustiga bitta limonchani suvini haydab chiqamiz. Boshlar. Qani, bo'lmasa rahmat qamalaringiz otakam. Savdoni qildik. Xulos qilib, sizdan nechi pullik bo'ldi savdo? Go'shtni nechi pulga olindi, o'pching? Go'sht 4.5. 4.5 minglik go'sht bo'libdi, do'stlar. Meniki mana uzum, buzum bilan hozir bu yerda 1900 so'm, 2900 rubllik bo'libdi. Yaxshi bo'ldi. Xolos ham do'stlar, o'zi asli uni kirib o'zbekcha gap. Yo'q. O'zbekcha gapirib video qilmoqchi edim. Prosta odam nima bo'lar ekan? O'zi qayg'i tikali prikol bo'lmasin do'stlar. Prikol bo'lmaydi, nima bo'lmasin. O'shaning uchun sekingina sochni qirib nima qilib qoldik. Bilganimizcha nima qildik. Lekin o'zimiz ham chat turishan bilmiz lekin. Qamoz do'stlar, uyda ko'rishamiz. Qamoz do'stlar, biz agunga tayyormiz mana. Go'shtlarni sochni qilib oldik. Go'sht rosa yog'li qo'yagan. Tamom laqin go'shtlardan bola oldi, Muhurdu Nasirdinov. Xulos qilaman do'stlar. Pomidor, kartoshka, qo'ziqorin, piyoz, qo'ydi dumbachasi, i mana bu yerda mana peprava, murch, ziravta shisim chachilib ketadi. Xulos qilaman, salapa oldim yonimga. Bu salapa nimaga? Bu salapan mana go'shtni maydalab bunga tashlaymanda, keyin bu qozonga tashlayman do'stlar. I mana lepyoshkani. Lepyoshka emas, lavash. Lavash bilan shashlik zo'r bo'ladi. Lavash oldik i qulpunoy. Cho'tki sochni. Jinni qolmagan.
Xullas qilaman, ha men qo'ydi solni oldik arqa yog'larini. Bundan men mana bu issiqlarga uraman. Mana bu issiqlarga uramiz. Yi kartoshka, pomidor, bodringlar bilan cho'tki sochni bo'ladi. Muhurdin nasib deyinib, hali 8 timi nima edi? 8 mi nima edi? Sizniki. Steak. Steak degan, ha, tipa steak degan shashlik qilar ekan. Biz o'zimizni o'zbek onasini haydaymiz. Xullas qilaman. Boshlab. Do'stlar, biz bugun Rustam Alini xonadoniga mehmon bo'lib kelganmiz. Mana bizni hozir shashlik qilish jarayonida Rustam akamiz o'zimizni o'zbekcha shashlik qiladi. Biz tipa steaklar mana qozonda shashlik qilamiz. Qani bo'lsa shashlik bu go'sht qaraylar, bu go'sht lahmmi? Steak bob. Abdusattor akamizni go'shti, Abdusattor akamizni go'shti steak bob. Shunday mana lavashlar, nimalar? Qulubnikani qarang, qulubnika qishki kunida qulubnika. Qulubnika chesnika o'ylab bomba dedi-ku. Bo'lsa mana limon, O'zbekistonning limoni. Hozir marinovat qilib hamma preparatlarni tayyorlab oldik. Hozir marinovat qilib nimamizni steakchani qilib sochni, moshni. Kimni shashligi zo'r chiqar ekan, baho berasizlar, kommentariyaga yozib qoldiringizlar. Rustam aka, go! Tugadi. Shavil, shavil, shavil. Qani, qani, shogird, shavildan. Shavildan qani, bismillah. Sushni, mushni da, brat. Shashidan. Xullas qolam, bratan, hozir. Bizniki mana aytasiz, masalan, pomidor, agurchi, kartoshka, mana nima edi, mana baqlajon, bolgarskiy, kartoshka, qo'ziqorindan boshladim-ku. Akamiz lekin ikki dona qo'ziqorin tashab qo'yganmiz. Mana ikki dona qo'ziqorincha baqlaki. Kim shavelchalarni tegizib-tegizib qo'yib yib qo'ygan. Ha, bizniki haqali go'daga qarab dejina bo'lyapti. Bizniki hali shashlikda hali asar zo'r joylari bo'ladi hozir. Shuning uchun do'stlar, like bosinglar. Mana undan kuymasmi yana? Hozir qo'yamiz. Xullas qolam do'stlar, mana bilatanimiz archalar bilan mana yoqchilar tashab olyapti. Lekin chotki sochni moshni bo'lmaydi. Meni kitaga bo'lmaydi. Javob. Kommentariyada o'z izohingizni qoldiringizlar. Kimniki zo'r chiqqanini. Qalacha, bo'p, tashlang-chi. Nima qana qilib pishirasiz ekan? Bo'ldi, hozir boshlaymiz. Bismillahir rahmonir rahim. Go'shimizni olaylik. Yo, bismillahir rahmonir rahim. Qanaqa qo'ymadingiz shuni? Hop. Mana. Qaraylar, do'stlar, qip-qizil.
Pişirdim işkili bu meydana genizem yok. Xudo xohlasa sochni, moshni. Ular tashayim yoniga. A, siz tashab yordam beray, men sizga yordam bermayman. Ha, endi mayli endi. Nima tamom, men ham yordam qilaman. Bizda naqaynati yo'q. Mana do'stlar, misol chekib olib qo'yamiz. Ha, gribulani. Gribulani. Qaracha. Go'shlash qilib zo'r sochni bo'ladimi qizarib? Va kanishni albatta. Это же мы. Мы не богаты, но кайфуем, как депутаты. О. Малгар скачала на чеке, это же. Чеке. Азар, хамна лаком гость тоже говорил, да? Энде не могли от, да, леги? Нахта не от. Ладзио, ким мен, сюяли гость ла алдым, возым ген? Ne pasma üstüne? Lan peşe koyan da. Oo, albatta yapamızı bunu. Üstüne joyam koyma yaptı görüyorsun mu? Joy, joy. Joy koyma yaptı, joy. Kırıbına gel, joy. Bana kanak hangi numaraları var bakalım. Oh, arçamına bitti maç. Çekilerde yoğunuş var bir çelik. Oy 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 oy. Nasıl yağlarda sev çıkartmış diyor. Oy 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 oy. Oh. Ha yapayım. Ne zaten giyinesiz ne yapmış. Bunu yaptım artık. Dostlar rap parası 20 minuttan kigin. Şaşlığımız sochni moshni salyoni bo'lib chiqadi. Qanmoz Rustam akani keyin shaxsligini qo'yayotganini ko'rish jarayoni. Bizniki jimmi. Pissa ko'rsataman do'stlar, xudo xolsa pissa. Ha, meni keyin jimmi xunik kadri bo'lishi mumkin. Nima bo'lyapti? Pomidorim pishibdi-ku. Meni keyin baho bering. Ha, kartoshka pishgan yo'q. Pomidor, agurchi, nima hammasi pishdi bu. Buni olib o'shdimi? Ular olib qo'yish kerak, tushib ketmasin. Ne ana iş qilib pişgan bo'lsa yaxshi. Opa. O, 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 qo'l kuydi, qo'l kuydi. Opa. Qani. Mana bunday qilib olib qo'yamiz buni. Buni bitta tozalab turib, shunaqangi salat bo'ladi, mana qo'ziqori. Opa. Qo'ziqori kuyib ketdi-ku. Qo'ziqorining shunaqa yo'li bor aka. Sochni qilishdi. Nima istasiz sizlar? Mana Rustam aka bor-da bizda. Rustam aka bilan buna shashlik qilur, qilur. To'g'rimi Rustam aka, ko'rib turgan bo'lsangiz, bitta lak bosib yuboring. Bitta Akmal akam bor, O'zbekistondagi bratan. Bitta ishga. Pishyapti, pishyapti. Gig lak lak. Avdarmizmi buni? Yo, yo, bizniki o'z sekin. Chat sharoiti bilan, hatto sekin biz. Demak do'stlar, demak. Endi men ugul tashlayman, keyin bitta siqqa uraman. O'zbek onasini zo'ri biznikida. Ba'diki hali fransuzcha, fransuzcha, amerikachanski, parboyanski qiyotdi. Shavol вообще bomba. Biz o'zbekchasini qilyapmiz. Xulos qilaman. Kartoshka ham pishadi. Sushni bo'ladi. Mushni bo'ladi, do'stlar. Qarachi bu bolani nimasiga dam beramiz. Ugul qani. Ugul tajada. Rossiyada ham ugullar bor. Do'stlar, do'stlar, bunaqasi hali bo'lmagan. Lovullashini ko'rasiz hozir. Ne bo'lmaydi? Hali yo'q, lovullamaydi. Lovullaydi, lovullaydi. Yomirlamaydi. Uflamasa lovullamaydi. Lovullaydimi? Yo'q, ey. Lovullatinglar, ey. Gugurt kerak, ey. Gugurt bo'lmasa lovullamaydi. Aytganman-ku, men aytganini qilsangizlar. Qog'oz kerak. Qog'oz bilan qo'llab yorib ketmasa 5 yoshlik qolmaydi. Qani? Qani mana qayerda yashang, mana shunaqa yashang. Qani qani? Buni qilib ushlash kerak-da. Bo'ldi, endi choching. Do'stlar, do'stlar. Qani biz ochamiz. Rossiyada do'stlar, Rossiyada mana oson. Rossiyada vashcha oson. Aha. Mana olov yog'isha mana. Ovqat pishirish qaytdi. Hidini qaranglar, hidi uxlataman deydi, hidi.
Dostlar, qanim o'zi bu bratimiz aloqni yoqib qilgunicha biz bir uksichalarni chochib, tischalachalarni ko'rib bir nima qilaylik. Qanim bo'lsa, hozir o'dirayotgan jarayonni ko'rishamiz. Go! Yağınız yanıyapsa barın gözünüzü ki karayın buranın ki değişme. Yağı çok yaşarsın onu yapmışsa. Çok koçlu ya. Mana shaxsiylarimizdan tayyor bo'ldi. Xullas qolam do'stlar. Urdik va mana uzumchani ham olamiz. Xullas qolam. Bitta qo'zniki, bitta. Ha. Xullas qolam ba'di shaxsligi udar, chiroyli, krasiva, nihoyatda zo'r do'stlar. Udar Xitoyda akamiz ham gap bo'lsin. Bizniki mana o'zimiz chapanacha bo'lgan. Çapağını şaşlık, hele uzunumuzu burada şaşlık kıldım ben. Ben, lakin koyul, tam bir şeye bu bakıyamız ki. Ne miydi namı? Steak. Steak'ti, öldürüp koydu bakıyamız. Bizdeki bana, lakin pomidor kartuşkalarımda hala benim akıganım yok. Tehlike hanım yok. Lakin udar oldu, zor oldu. Xullas qolam dostlar, kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha sağ bo'linglar, salomat bo'linglar va mana shunday video roliklar chiqishini olasangiz, like'larni dumbulatasizlar va 500 ta like bo'lganda kommentariyalar orasidan 5 kishiga 500 rubldan beriladi do'stlar. Qani? Voy. Qani sağ bo'linglar. Va. Qarachi. Bitta farqimchi. Bismillahir rahmanir rahim. Zor mu? Gayet ya, çok şimdi salonun sütçülük bugün. Zor bugün de. Herkese günde nasıl yedik lakin. Bu kem kaldı, üstünü kopadı. Lakin gel bozun görmez. Soşunu iyi mi abi? Kozu karındı lakin pişirdiyiz lakin. Hala ki Samarkand City çoykhanadayım. Münakıp kozu karını yoğulun hani. Yumuşaklığına soşunu. Hala ki kanı bitti papirotu görüldü kozu karındı. Gel bozun görmez. Zor. Ha, o ağrıya çok böyle değil mi? Öyle meyle bu abdikine sök.